Allohu akbar, Allohu akbar. 2 milliard odam dunyoni har xil chekkasidan bir-birini tanimagan holatda aynan shu tomonga yuzlanib boshini sajdaga qo'yadi. Bu Makka 1400 yildan beri uxlamaydigan shahar. U doim tirik. Bu yerga yiliga 30 milliongacha odam tashrif buyuradi. Lekin bu turistik shahar emas. Chunki odam bu yerda nimanidir olib ketish uchun emas, nimanidir tashlab ketish uchun keladi. Bu shaharda insonni ajratib turadigan belgilar ishlamaydi. Til, pasport, lavozim, cho'ntagingizdagi pul, bularning barchasi tashqarida qoladi. Bu yerda faqat inson va uning niyati bor, qalbning niyati. Bu videoda biz musulmonlar uchun muqaddas bo'lgan ikki shaharga boramiz. Musulmonlar birinchi jamiyati paydo bo'lgan shahar, Madina al-Munawvara. Islom tarixidagi birinchi masjid va islom markazi bo'lgan Masjidul al-Nabaviya qanday muhimlikka ega ekanligini tushunamiz. Islom tarixini ketma-ketligi orqali birinchi umra qanday amalga oshirilgan, qanday qilib kichik musulmonlar jamiyati hududning eng yirik kuchiga aylangani va Makka qanday qilib musulmonlar qo'liga o'tganligini Makka shahriga umra qilib ko'rsatamiz. Господа, наш самолет через несколько минут начинает снижение, и мы заканчиваем обслуживание. Обращаем ваше внимание, с момента включения загрузки Elektorta davlatda bo'lgan bo'lsam ham, bu yerga kelish har doim boshqacha hissiyot beradi. Chunki bu safar boshqa safarlardan tubdan ajraladi va ajralish sababini aynan shu videoda ko'rasiz. Biz Jiddaga keldik. Havo issiq, yanvar oyi bo'lishiga qaramasdan. Bizdan 70 kilometr uzoqlikda Makka joylashgan bo'lsa, biza esa to'g'ri Madinaga yo'l olamiz. Taxminan 400 kilometr, 3,5 soatli yo'l. Nimaga Madinaga boryapsizlar, Makkaga emas desanglar, biz sunnatga amal qilgan holatda payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamni qabrlarini ziyorat qilib, o'tda ibodatlarimizni qilib, ihrom kiyib, niyat qilib yo'lga chiqamiz. Odatda Jiddadan Madinaga qanaqa qilib borishadi? Mashinada, avtobusda va poyezdda. Bularning ichida menga yoqadigani poyezd. Lekin siz qaysi tur paket bilan ketayotgan bo'lsangiz, siz to'lagan pulingizga qarab avtobusda, mashinada yoki poyezdda. Endi o'zingiz tanlaysiz bu yog'ini. Men masalan poyezdda tanladim. Biz oldindan poyezdga bilet sotib olmaganimiz uchun Madinaga mashinada borishga qaror qabul qildik. Yo'lga 4 soat atrofida vaqt ketadi va yo'l uzoq bo'lishiga qaramasdan juda ham qulay. Tekis asfalt va bizga noodatiy bo'ladigan manzara. Atrofda daraxt va binolar juda ham kam. Chunki Saudiya sahroda joylashgan va 85% aholisi asosan shaharlarda yashaydi. Salkam 4 soat yurib Madinadagi otellardan biriga joylashdik va shu narsaga amin bo'ldimki, nimaga Madinada kamroq, Makkada ko'proq qolishadi hojilarimiz? Sababi tur firmalarga Madinadagi otellar qimmatli qilar ekan. Ya'ni Madinadagi otellar narxi Makkadagiga qaraganda biroz qimmatroq ekan. Shuning uchun ham ko'pchilik tur firmalar sizga usluga prilagat qilayotganida Madinada kamroq, Makkada ko'proq bir paketlarni tavsiya berishar ekan. Lekin albatta bu yagona sabab emas. Asosiy sabab umraning vojib amallarining hammasi aynan Makkada qilinadi. Madinaga kelishingizdan asosiy sabab esa payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam qabrlarini ziyoratidan tashkil topadi. Otellar payg'ambarimiz masjidi, Masjidul al-Nabaviya atrofida joylashgan. Bizning otelimiz 1 yulduzli otel edi. Lekin shunga qaramasdan masjidga 10 minutli yaqinlikda. Bu juda ham qulay degani. Chunki bu yerda necha kun turishingizdan qat'iy nazar Masjidul Nabaviyaga ibodat uchun juda ko'p borasiz. Otelga keladigan bo'lsak, ortiqcha hech narsa yo'q. Chunki bu yerda kelishingizdan maqsad o'zi dam olish emas. Ovqat 2 mahal otellar, restoranning o'zida beriladi. Bu shaharning muhimligini tushunishimiz uchun o'zimizga savol berishimiz kerak. Nimaga Madina islomda ikkinchi muqaddas shahar hisoblanadi? Bu savolga javobni ketma-ket voqealar zanjiri orqali tushunsa bo'ladi. Chunki Madinaning maqomi bir kunda paydo bo'lmagan. Islom Makkadan boshlanadi. 13 yil davomida musulmonlar iymon keltiradi, lekin Makkada erkin yashay olishmaydi. Ular doim qiyinchiliklarda yashashadi, qiynoqqa solinadi, mol-mulkidan ayriladi. Avval shunchaki bosim bo'ladi, keyin zo'ravonliklar kuchayadi va oxir-oqibat Quraysh yetakchilari payg'ambarimizni o'ldirishga kelishib olishadi. Islom bu e'tiqodning o'zi emas. Islom bu jamiyat. Jamiyatda bo'lsa o'ziga xos tartib bo'lishi kerak va aynan shu tartib to'liq shakllanishi uchun musulmonlarga boshqa makon kerak bo'ladi. Chunki Makkada musulmonlar yashagan taqdirda ham musulmonlar jamiyat qurish uchun ko'p to'siqlar bo'lgan. Va aynan shu yerda Yasrib shahri aholisi chiqadi. Aws va Hazraj qabilalari yillar davom etgan ichki urushlardan to'ygan edi va ular o'rtasida adolat o'rnatadigan hakamga ehtiyoj bor edi.
va ularning vakillari payg'ambarimizni Makka da uchratib qolib islomni qabul qiladi. Shu orqali biroz vaqt o'tgandan so'ng ularning qolgan qismi ham payg'ambarimizning gaplariga iymon keltirib, ularni o'z jonidek himoya qilishga qasam ichib, ularni Yasrib shahriga taklif qiladi. Aynan shu nuqtada hijrat boshlanadi. Musulmonlar bosqichma-bosqich Makkani tark etishni boshlashadi. Payg'ambarimiz esa Qurayshlar hujum qilishga kelgan kechada Makkani tark etadilar, lekin to'g'ridan-to'g'ri Yasrib tomonga yurmaydilar. Avval teskari tomonga, Savr tog'iga chiqib, g'orda 3 kun yashirinadilar. Shu bilan Qurayshlarni chalg'itib, Yasribga kam yuriladigan va qiyin bo'lgan yo'l orqali ketadilar. Tarixchilarning aytishi bo'yicha, yo'l to'xtashlar bilan birga umumiy 9 kunni oladi. Va payg'ambarimiz Yasribga kirib kelganlaridan keyin shahar nomini o'zgartiradilar. Buning sababi Yasrib nomi arab tilida salbiy ohangga ega edi. Shu sababdan Yasrib Madina nomiga o'zgaradi va Muhammad sallallohu alayhi va sallam ummati aynan shu yerda yaraladi. Madina-i Munavvaraga kelganmizda, atmosfera juda ham go'zal, sakinat rostdan ham bor. Odamlarni yuzda ko'rsanglar, baxtlilik hissini ko'rasizlar. Men o'zim ham baxtli bo'lib ketaman. Kayfiyatim ko'tarilayotganda, nima sababdan ko'tarilayotganini o'zim bilmayman. Qaysidir ma'noda yig'i ham keladi. Havo juda ham ideal darajada. Yanvar oyida menimcha havo shunaqa bo'lsa kerak. Oldin ham kelgan edim, issiq paytlarda kelgan ekanmiz-da. Lekin yana aytaman, til bilan ta'riflab bo'lmaydi bu joyi. Madina-i Munavvaraning yuragi bu albatta Masjidul Al-Nabaviyya. Butun shahar aynan mana shu masjid atrofida qurilgan. Payg'ambarimiz Madinaga kirib kelganlaridan keyin qilgan birinchi katta ishlardan biri shu masjidni qurish bo'lgan va qurilishda shaxsan o'zlari qatnashganlar. Islom sivilizatsiyasi aynan shu masjiddan boshlanadi. Bu joy faqatgina ibodat vazifasida emas, balki jamiyat boshqaruv markazi hisoblangan. Siyosiy ijtimoiy qarorlar qabul qilingan. Odamlar o'rtasidagi kelishmovchiliklar hal qilingan. Hattoki chet el delegatsiyalari ham aynan shu masjidda qabul qilingan. Masjidul Nabaviy dastlab juda ham sodda edi. Devorlari loydan, tomi xurmo shoxlaridan, poli esa qumdan iborat bo'lgan. Hozir esa dunyodagi eng ulkan va eng mukammal diniy majmualardan biriga aylangan. Bugungi kunda Masjidul Nabaviyning umumiy maydoni 400 ming kvadrat metrdan oshadi. Bu degani masjid ichki qismi va hovlilari bilan birga bir vaqtning o'zida 1 millionga yaqin odamni qabul qila oladi. Oddiy kunlarda ham 100 minglab insonlar bu yerda bemalol ibodat qiladi. Siqilish yoki tartibsizlik deyarli sezilmaydi. Masjid 1400 yildan ortiq vaqt davomida bir necha marta qayta qurishlarini boshdan kechirgan, lekin hech qachon to'liq yopilmagan. Ummaviylar, Abbosiylar, Usmoniylar va Saudiylar davrida kengaytirilgan. Masjidning tashqi hovlisida joylashgan katta ochilgan soyabonlar alohida e'tiborga loyiq. Ular dunyodagi eng yirik mexanik soyabonlar hisoblanadi. Har biri bir necha tonna turadi va balandligi 6-7 etajli binogacha boradi. Kunduzi kuni jazirama quyoshdan himoya qiladi. Kechasi esa yopilib, ochiq osmonni ko'rsatadi. Ichki qismida tabiiy marmar ishlatilgan. U hatto kuchli issiqda ham qizib ketmaydi. Sovutish tizimi esa pol va ustunlari orqali ishlaydi. Shuning uchun ichkari doim salqin turadi. Gilamlar safni tekislash uchun qiblaga qarab yotqizilgan. Va bu oddiy gilamlar emas, maxsus to'qilgan gilamlar. Masjidda 10 dan ortiq minorali bor. Ularning har biri taxminan 100 metr balandlikda. Eng mashhur qismi yashil gumbaz. U payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam dafn etilgan joy ustida joylashgan. Qiziq tomoni shundaki, bu gumbaz dastlab yashil bo'lmagan rang keyinchalik ramziy ma'no sifatida tanlangan. Zamzam suvi faqat Makkada chiqadi, to'g'rimi? Qanaqa qilib paydo bo'lib qolgan Madinada? Sababi Madinaga olib kelishadi. Hamma bochkadagi suv Zamzam suvi hisoblanavermaydi. Zamzam deb yoziladi. Mana shu yozuvga e'tibor beringlar. Bunisi xona haroratligisi, mana bunisi esa juda ham muzdagi. Tepada turganlar esa nogironlar uchun sharoit yaratilgan. Ya'ni ular engasha olmaydi-ku, to'g'rimi? Hozir suvni olib temperaturasini sizlarga his qildirib beraman. Juda ham muzdak ekan. Xo'p. Bu xona haroratligisi. Bismillah. İçsanglar to'ymaysizlar-da, bor-ku. Aytgancha, Zamzam suvini sunnatga muvofiq tik turib ichish kerak. Akalar, Masjidul Nabaviyada shunaqa katta hudud bor ekan. Qayerda bu, bilasizlarmi? Tom qismida ekan. Tom qismiga hech qachon chiqmagan edim. Juda go'zal va juda kattakon joy ekan. Ko'pchilik akalarimiz bu yerda o'tirib, ibodat qilib, ayniqsa Qur'on o'qib o'tirishi lozim deb topishayotgan sababi sakinat joy, odam kam.
Hamma ham bilavermasa kerak. Agar siz yanvar, fevral mana shunaqa qish faslida keladigan bo'lsangiz, bu yerda hozir havo ideal holatda, konditsioner ham shart emas. Mana shu yoqqa chiqib ibodat qilsanglar bo'ladi. Endi yoz oylarida endi bu yerda isib ketsa kerak. Juda go'zal, ha. Mana bu tepamizdagi matolarga e'tibor beringlar. Juda bir o'zgacha. Menimcha bu yopilsa ham kerak. Jon akalar, imomdan oldinga chiqib ketib qolmanglar. Ko'pchilik o'zbeklarimiz shu narsani bilmay qolishi mumkin. Mana endi bilib oldinglar. Akalar, mana yozuv turibdi. Bu men o'ylab topgan narsa emas. Imomni o'qiydigan joyi mana shu masjidni ro'parasiga to'g'ri keladi. Mana masjid sizlarga mana giraylantirib ko'rsatay. Ko'pchilik holatlarda ilmsizlikdan, bilimsizlikdan akalarimiz mana shu joyda, ya'ni imomdan oldinga chiqib ketgan holatda namoz o'qishadi. Mumkin emas, namozinglar qabul bo'lmaslik imkoni juda yuqori. Madina shahrining yuragi Masjidul Nabaviyya bo'lsa, masjidning eng muqaddas yeri bu payg'ambarimiz dafn etilgan hudud hisoblanadi. Bu joy shunchaki tanlanmagan. Masjid qurilgach, uning devorlariga tutash holda oddiy kichik hujralar barpo etilgan. Bu uylar payg'ambarimizning oilalari uchun edi. Devorlari loydan, tomlari xurmo shoxlaridan, juda kamtarona uylar bo'lgan. Payg'ambarimiz oxirgi kunlarini Oysha onamizning hujralarida o'tkazganlar. Islomda muhim qoida bor. Payg'ambar qayerda vafot etsa, o'sha joyda dafn qilinishi kerak. Shu sabab u zot aynan o'sha yerda, ya'ni Oysha onamizning hujrasida dafn etilganlar. Bu joy oldinlari masjidning ichida bo'lmagan. U alohida edi. Faqat keyinchalik asrlar davomida masjid kengaytirilgach, bu uy masjid hududiga kirib ketgan. Masjidul Nabaviyga kelganlarga payg'ambarimiz qabrlarini ziyorat qilish uchun maxsus yo'lak tashkil qilingan. Otabekka Bobu salomdan kirdik. Bobu salom degan salom eshigi degan. Salom eshigidan kirganda bu yerda birinchi bo'lib payg'ambarimiz alayhissalomga salom berdilar. Assalomu alayka ya Rasululloh, assalomu alayka ya Habiballoh, assalomu alayka ya Nabiyulloh deb turib salom berdilar. Birinchi bo'lib payg'ambarimiz. Undan keyin Rasululloh alayhissalomdan keyin yonida yotganlar Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu. U kishiga ham assalomu alayka ya Abu Bakr Siddiq. Keyingisiga assalomu alayka ya Umarul Faruq deb turib mana shu tarzda tartibotda shunday salom. Bizda endi boshqa millatdan kelgan vakillar ham bor-ku, masalan, ba'zilar qo'lini ko'taradi, endi qo'lini ko'taradi. Bu narsani bizda ustozlarimiz aytadi, beodoblik bo'ladi. Qo'l ko'tarishlik. Chunki payg'ambarimiz alayhisalom kim meni vafotimdan keyin kelib meni ziyorat qilsa, go'yoki tiriklik chog'imda kelib ziyorat qilganday bo'ldi deganlarda. Shuning uchun qo'lni ko'tarish emas, o'zimizga xos tarzda qo'limizni ko'ksimizga qo'ygan holatda assalomu alaykum. Agar tirik bo'lganlarida qo'lingizni ko'tarmasangiz, to'g'ri shunaqa ma'noda. Payg'ambarimiz dafn etilgan hudud bilan minbar orasida ravza joylashgan. Bu joyning ahamiyati payg'ambarimizning o'zlari aytgan gaplarida. U zot uyim bilan minbarim orasidagi joy jannat bog'laridan bir bog'dir deganlar. Shu sababdan ravza oddiy joy emas, balki sunnat bilan sharaflangan makon hisoblanadi. Ravza ibodat uchun mo'ljallangan joy hisoblanadi. Odatda bu yerda 2 rakat namoz o'qib duo qilinadi. Vaqt har bir odam uchun chegaralangan va 2 rakat namozdan keyin soqchilar hududni tark etishingizni so'raydi. Shu uchun ravzaga kirganimizni tasvirga ola olmadik. Madinaga kelganingizda boradigan joylar ko'p, lekin asosiylari Masjidul Nabaviydan tashqari yana 2 muhim joy bor. Ertangi kuni biz aynan shu joylarga yo'lga chiqdik. Payg'ambarimiz Madina shahriga kirishlaridan oldin Qubo hududiga to'xtaganlar. Aynan shu yerda islom tarixidagi muhim bir voqea sodir bo'ladi. Birinchi masjid quriladi. Bu Qubo masjidi. Qubo masjidi hijratning birinchi kunlarida, milodiy 622-yilda qurilgan. Eng muhim jihati shundaki, bu masjidni qurishda payg'ambarimizning o'zlari ishtirok etganlar. Devorlari oddiy loydan, tomu xurmo shoxlaridan bo'lgan. Ya'ni bu joy hasham bilan emas, niyat bilan qurilgan. Islom yangi jamiyatini aynan shu ruhda boshlagan. Qubo masjidi haqida Qur'onda ham bor. U taqvo ustiga qurilgan masjid sifatida tilga olinadi. Yana bir qiziq fakt. Payg'ambarimiz Madinaga joylashib ham har hafta Quboga kelib, bu yerda namoz o'qiganlar. Hadislarda Qubo masjidi tahorat qilib namoz o'qigan kishiga umra savob berilishi aytilgan. Bugun Qubo masjidi butunlay o'zgargan. U katta, yorug', zamonaviy majmuaga aylangan. Keng hovlilar, tartibli, minglab odamlarni sig'dira oladigan holatga kelgan. Lekin shunga qaramay, bu joyda sokinlik saqlanib qolgan. Islom kuch bilan emas, toza niyat bilan boshlangan. Madinaga kirishdan oldin bu kichik masjid butun bir ummatning ilk qadamlaridan biri deb hisoblangan.
Ikkinchi muhim joy esa albatta bu Uhud tog'i. Bu joy islom tarixidagi eng og'ir, lekin eng tarbiyaviy sahnalardan biri bilan bog'liq. Bu voqeani tushunish uchun hijratdan keyingi holatga qaytamiz. Hijratdan so'ng musulmonlar ilk bor Madina shahrida o'zini jamiyat va hududiga ega bo'ldi. Islom endi faqat e'tiqod emas, balki to'laqonli jamiyat sifatida ko'rinishni boshladi. Bu holat Makka uchun xavfli edi. Agar Madina mustahkamlanib olsa, savdo yo'llari xavf ostida qoladi. Makkaning ta'siri esa asta-sekin zaiflashib boradi. Va hijratdan 1 yil o'tib Badr jangi sodir bo'ladi. Son jihatdan kam bo'lishiga qaramay, musulmonlar g'alaba qozonadi. Bu g'alaba Makkadagi Qurayshlar uchun shunchaki mag'lubiyat emas, obro' va ularning hokimiyatiga zarba edi. Va 1 yildan keyin Qurayshlar yangi maqsad bilan yo'lga chiqadi va qayta jang xohlashadi. Ular Madinani sindirishni, musulmonlarning ruhini tushirishni xohlashadi va hijratdan keyin ikkinchi katta jang, Uhud jangi bo'lib o'tadi. Payg'ambarimiz musulmonlar qo'shini bilan Madinadan chiqib, Uhud tog'i etagida joylashadi. Tog' orqa tomondan himoya qilardi. Eng muhim nuqta esa kichik tepalik edi. Payg'ambarimiz u yerga kamonchalarni joylashtirib, hech qanday holatda joyingizni tark etmang degan aniq buyruq beradilar. Jang boshida musulmonlar ustunlikka ega bo'ladi. Dushman chekinishni boshlaydi. Lekin aynan shu paytda ba'zi kamonchilar buyruqni buzib, biz yutdik deb tepalikni tark etadi. Natijada buni ko'rgan dushman orqa tomondan hujum qiladi va vaziyatni keskin o'zgartiradi. Musulmonlar og'ir yo'qotishlarga uchraydi va shu o'rinda payg'ambarimizning amakilari Hamza roziyallohu anhu shahid bo'ladi. O'zlari ham jarohat oladilar. Bu yerda ummatga juda muhim haqiqat o'rgatiladi. Eng kichik buyruqning buzilishi ham tarix yo'nalishini o'zgartirishi mumkin. Eng qizig'i Uhud jangida mag'lubiyat aniq bir guruh xatosi bilan bog'liq bo'lsa ham, islom tarixida ularning ismlari yo'q va bu ham tasodif emas. Xato atayin shaxsiylashtirilmaydi, dars bo'lsa umumiylashtiriladi. Agar kamonchilarning ismlari ochiq aytilganida, tarix falonchi aybdor degan yo'nalishga burilib ketardi. Payg'ambarimiz musulmonlar sha'nini saqlaydi, hatto xato qilganda ham. Chunki keyinchalik Uhud tog'iga kelgan odamlar payg'ambarimiz sahobalarini haqoratlashishi mumkin edi. Chunki aynan ular payg'ambarimiz buyrug'ini buzganligi sababli jang yutkazildi. Qur'on va sunnat odamlarning xatolarini fosh qilishni qo'llab-quvvatlamaydi. Bu kamonchilar sahobalar edi. Iymon keltirgan, jonini tikkan insonlar edi. To'g'ri xato qilishgan, lekin xoin bo'lishmagan. Bu hudud kamonchilar uchun uyat devoriga aylantirilmadi. Ularning ismlari atayin sir saqlandi. Islom tarixi odamni xatosi bilan emas, niyati bilan baholaydi. Shu sabab ularning ismi emas, xatosidan chiqqan dars tarixda qoladi. Mag'lubiyatga qaramay payg'ambarimiz keyinchalik Uhud bizni sevadi, biz ham uni sevamiz deganlar. Bugun Uhud etagida shahidlar qabristoni joylashgan. Odamlar bu yerga suratga tushish uchun emas, tafakkur qilish uchun keladi. Biz turgan bu makon Uhud tog'iga keldik. Uhud maydoni deyiladi. Nima sababdan? Chunki bu yerda bir paytlar Uhud jangi bo'lgan, shu qadar avjiga chiqib ketgan ekanki, kim do'st, kim dushman bilib bo'lmaydigan darajada shu qadar avjiga chiqib ketgan ekan. Endi ortimizda turgan bu kamonchilarning tog'i, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bu yerga 70 ta kamonchilarni qo'yib, biz yutsakda, yutkizsakda mana shu yerdan tushmanglar deb turib payg'ambarimiz alayhisalom buyruq beradilar. Kamonchilar chiqadi, bu yerda turadi. Nimaga? Chunki ortdan keladigan dushmanni qaytarishlik uchun. Ortdan agar dushman kelgan bo'lsa, qaytarib turishlik uchun shu yerga buyruq berib qo'yadilar payg'ambarimiz alayhisalom. Kamonchilar turadi, jang boshlanadi. Shu qadar bo'ladiki, ba'zi rivoyatlarda 20 daqiqani o'zida musulmonlar g'olib bo'lyapti. Kofirlar chekinyapti, mushriklar. Chekinayotgan paytda bu yerda turgan kamonchilar tog'ning ustidan ko'rib turibdi-da. Chekinishni boshladi. Demak, biz g'olib bo'lyapmiz ekan. Endi bu g'animalardan o'zimiz uchun ovolaylik deb turib ba'zilar tushishni boshladi. Ularga ergashib yana ko'pchilik tushib ketdi, shu bilan hammasi tushib ketdi. Shunda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytgan so'zlariga itoatsizlik bo'lganligidan Alloh taolo g'alabani birdaniga mag'lubiyatga aylantirib qo'ydi. Ya'ni endi bu tomondan kelayotgan Xolid ibn Valid roziyallohu anhu u paytda musulmon emas edi, dinni qabul qilmagan edi. Juda kuchli qo'mondon edi. Ana shu otliq bilan bostirib kelganligini ko'rgan bu tomonda chekinayotgan mushriklar ko'rib turib Xolid roziyallohu anhu bu yoqqa kelishni boshladi. Bu yoqdan ham dushman, bu yoqdan ham dushman bostirib kelyapti. Natijada o'rtada musulmonlar o'rtada qolib ketdi. Shunda avjiga chiqib ketgan, hatto payg'ambarimiz alayhisalom chuqurga tushib ketganlar. Endi bu yerda gapirsak juda ko'p. Asosiy bitta aytadiganimiz mana shahidlarning qabristoni shu yerda. 70 ta sahoba. Hatto bu yerda payg'ambarimiz alayhisalomning eng yaqin amakilari
Hamza roziyallohu anhu bor edilar. Hamza roziyallohu anhu. Hamza roziyallohu anhu qatl qilinganligi Hind tomonidan odam yo'llab turib, Vahshiy roziyallohu anhuni yo'llab turib musla qilinadi. Ya'ni qatl qilinadi, shu qadar bo'ladiki, quloq burunlari kesilgan holatda, hatto o'sha ba'zi rivoyatlarda oshqozoni yorilib, jigari chiqarib chaynalgan holatda, shu holatda ayanchli holatda qatl qilinadi. Uhud g'azoti tugadi. Hamma har yoqqa tarqab yotibdi. Payg'ambarimiz alayhisalom kelib, ko'rib, borib, hamma sahobalarni shahid bo'lib yotganini ko'rib turib, Hamza roziyallohu anhuga kelganda juda qattiq yig'lagan ekanlar. Juda qattiq yig'lagan ekanlar. Hech payg'ambarimiz alayhisalom bu qadar hatto ovozlari chiqib ketgan ekan yig'laganliklar. Endi janoza o'qish payti kelgan paytda payg'ambarimiz alayhissalom Hazrati Hamza roziyallohu anhuga 70 marotaba janoza o'qidilar. 70 ta o'tib ketgan sahobaniga har biriga bitta o'qir ekanlar. Hamza roziyallohu anhu o'sha yerda turardi. Bitta sahobani janozasini o'qidilar, Hamza roziyallohu anhu turaveradi. Bu sahobani olib boshqa sahobani olib kelib janoza o'qiladi, Hamza roziyallohu anhu turaveradi. Shu bilan 70 marotaba Hamza roziyallohu anhuning o'ziga 70 marotaba janoza o'qiladi. Shu Hamza roziyallohu anhuning o'sha qabrlarini ehtimoliy taxmin qilib, o'sha yerda mana shilaka blok bilan to'rtburchak qilib o'rab qo'ygan. Abu Bakr yigit safning boshida turar. Oh, ummat tashvishida qorni to'ymagan Umar. Usmon, hayoli Usmon, jiqqa yoshdir ko'zlari, har qadamda sezilar Haq Alining izlari. Uhud ancha keksaygan, boqar ko'zlari g'amza. Shundoq ostonasida yotibdi shahid Hamza. Shahodat barmog'i bu ko'k bo'ylagan minora. Baqiyda ajib ma'no, o'lajakmiz nachora. Sof iymonni izlasang, Madinadan izlasan. Madinam, Madinam. Lekin shu yerda biz o'zimizga savol berishimiz kerak. Birinchi umra qanday qilingan? Uhuddan keyin Qurayshliklar jang maydonidagi bitta g'alaba bilan islomni to'xtatib bo'lmasligini tushundi. Shu sabab 2 yildan so'ng ular qabilalar ittifoqini yig'ib, so'nggi urushni amalga oshirdi va Xandaq jangini boshladi. Xandoq jangiga taxminan 10 ming kishi kelgan. Bu qo'shin Qurayshlar va ularning ittifoqchilaridan iborat bo'ladi. Musulmonlar qo'shini esa 3000 ta odamdan iborat bo'ladi. Bu paytda payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam butunlay yangi strategiyani tanlaydilar. Madina ochiq jangga chiqmaydi. Shahar atrofida xandaq chuqur va keng ariq qaziladi. Arablar urushda bu usul ilgari bo'lmagan. Natijada dushman qo'shini Madinaga kira olmaydi va ular shaharni qamal qiladi. Qamal uzoq vaqt davom etadi. Sovuq, ochlik va ichki ishonchsizlik dushman safini yemira boshlaydi. Musulmonlar ham och qoladi. Oxir oqibat bir muddat o'tib ittifoq biror natijaga erishmasdan tarqaladi. Hattoki katta jang ham bo'lmaydi. Shu bilan Makkaning hujum tashabbusi butunlay sinadi va qaytib tiklanmaydi. Bu jangdan keyin Makka endi urush bilan Madinani sindira olmasligini tushunadi. Tashabbus musulmonlar tomoniga o'tadi. Endi islom himoyadan diplomatiyaga o'tadi. Oradan ko'p o'tmay payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam tushlarida o'zlari va sahobalari Makkaga kirib, umra qilayotganlarni ko'radilar. Shundan so'ng payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam taxminan 1400 sahoba bilan yaqindagina jang qilgan dushmanlar oldida qurolsiz holda faqat ihrom kiyib Makkaga yo'l oladilar. Lekin Qurayshlar musulmonlarni Makkaga kiritishmaydi. Muzokaralar boshlanadi va natijada tarixiy tinchlik kelishuvi Hudaybiya tuziladi. Kelishuv shartiga ko'ra urush 10 yilga to'xtatiladi va ikki tomon o'rtasida tinchlik e'lon qilinadi. Musulmonlar bu yil Makkaga kirmaydi. Umra keyingi yil ado etiladi. Arab qabilalari erkin ravishda Quraysh yoki musulmonlar bilan ittifoq tuzishi mumkin va shu kundan boshlab Makkadan Madinaga ruxsatsiz qochib, islomni qabul qilgan odamlar qaytariladi. Lekin Madinadan Makkaga ketgan odamlar qaytarilmaydi. Tashqi tomondan bu kelishuv musulmonlar foydasiga emaslik tuyuladi. Ammo Qur'onda bu kelishuv ochiq g'alaba deyiladi. Chunki aynan shu tinchlik davrida islom erkin tarqalishni boshlaydi. Boshqa qabilalar islomni xavfsiz qabul qiladi va Madina kuchli siyosiy markazga aylanadi. 1 yil o'tgach, 7-hijriy yilda payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam va sahobalar Makkaga tinchlik yo'li bilan kirib, umrani ado etadi. Bu umra tarixda Umratul Qada qazo umra nomi bilan kiradi. Lekin Makka hali ham Qurayshliklarga tegishli bo'lib qoladi. Chunki Hudaybiya shartnomasi hali ham o'z kuchida va uni kim buzganini va qanday qilib Makka musulmonlarning qo'liga o'tganini, umraning eng asosiy amalini boshlab olganimizdan keyin gapirib beraman.
ehromga kirishlikni ko'rsatib beraman. Ikkita katta sochiqqa o'xshagan mato bo'ladi. Paxtadan qilingan bo'lishi kerak. Iloji bo'lsa buni shu yerdan o'rganinglar yaxshi. O'zbekistondan olib o'tirmanglar, chunki bu yerdagi narx-navo qimmat emas. Va hozirgi kunda mana bunaqa belbog'lari bilan tayyor chiqar ekan. Mana shu narsasi bilan olsanglar qulay bo'ladi, chunki bu yoqqa telefon yoki bo'lmasam pul solib yurasizlar hujjatinglarni. Va albatta tapchika olganinglarda ham oldi orqasi ochiq holatdagi tapchika bo'lishi shart. Endi birinchi bosqichini ko'rsatib beraman. Yalang'och holatda bo'lasizlar. Endi men sizlarga yalang'och holatini ko'rsatib bera olmayman-ku. Va matoni ikki uchini biriga ushaysizda ham bunaqa holatda. Ko'kragigacha tortasiz. Tepa qismidan mana shu qilib yopishtirib, mana shu holatga keltirasiz. Va aylantirishni boshlaysiz. Orqalarini ham tizzadan tepaga chiqib ketish kerak emas. Belbog'imizni mustahkamlab olamiz, o'zimizga to'g'ri kelgan pozitsiyaga tushirib olamiz. Bo'ldi mana. Kindigimizning ustida tursa, bo'ldi. Namoz o'qiyotgan paytimizda tizzamiz ochilib qolishi kerak emas. Mana shu holatda bo'lishi kerak. Va endi tajribamdan kelib chiqib bitta narsa aytaman. Hozir mato qayildi, to'g'rimi? Qalin mato, 3 qavat mato oldi tomonda bo'lib qoldi. Imkoni bo'lsa, mana shu matoni orqaga aylantirib qo'yib qo'yganingiz ma'qulroq. Bu meni tanlovim. Ikkinchi matoni ko'rib turganingizda bitta tarafini o'ng tomonimizga tiqamiz. Ikkinchi tomonini esa yelkamizga tashlab qo'yamiz. Mana biz hozir 100% ehrom holatidamiz. Va yana bitta qo'shimcha tomoni bor. Do'kondan so'rasanglar, mana shunaqa tumachasini ham qo'shib berishadi. Ya'ni sochig'imizni ko'pincha holatlarda harakatlanganimizda tushib keturadi. Tushib ketmasligi uchun ham yog'imizga tiqib tumacha bilan mustahkamlab olamiz mana. Bitta tortib qo'ysak bo'ldi. Safarimiz 3-kunida umra qilishga Makka ga yo'l oldik. Yo'lni o'zi 5 soat atrofida vaqt oladi. Lekin Madinadan chiqishda bir joyda to'xtab o'tamiz. Chunki ihrom kiyib oldik degani ihromga kirik degani emas. Haq tilda biz ust-boshni ihromni deymiz. Lekin ihrom bu ust-bosh emas. Bu birinchi o'rinda ichki holat va u holatga kirishni niyat qilish. Ihrom ust-boshi kafanga o'xshashi bekorga emas. Buni tagida ma'no bor. Hech narsasiz keldik va Alloh huzuriga hech narsasiz. Aynan shunday ikki mato bilan birga ketamiz. Ihrom bizga insonlar bir-biridan ustunligi, tashqi belgilar bilan o'lchanmasligini anglatadi. Ustunligimiz ushlab bo'lmaydigan narsalarda ekanligini va uni faqatgina bir zot ko'ra olishini ko'rsatadi. Shu sabab ihrom holati insonning ichki dunyosini o'zgartiradi. Siz nafaqat jismoniy yalang'och qolasiz, balki qalban ham yalang'och bo'lishga majbur bo'lasiz. Biza miqot chegarasidamiz. Hali Madinadan uzoqlashib ketganimiz yo'q. Aynan mana shu chegaradan boshlab Makka ga qarab yo'l olinadi va niyat qilinadi. Ihromsiz bu hududdan o'tib bo'lmaydi. Ya'ni siz agar umra qiladigan bo'lsangiz, aynan mana shu miqot chizig'idan boshlab ihromda o'tishingiz kerak. Mabodo ihromsiz o'tib qoladigan bo'lsangiz, bitta qo'y qo'pol ketganda shtrafiga bitta qo'y so'yilishi kerak bo'ladi. Endi Zulhulayfa masjidiga kelganimizda nima bo'ladi o'zi odatda? Ba'zi birlar oteldan kiyinib keladigan bo'lsa, ihromni, ba'zi birlar esa shu yerda o'zida niyat qilib, ihromni shu yerda o'zida kiyib qo'ya qolishadi. Lekin niyatda aynan mana shu yerda boshlashadi umraga. Bu yerdan Makkaga chiqib ketish ikkita yo'li bor, mashinada va avtobusda. Yana bitta yo'li bor, havo yo'lida yoki bo'lmasam poyezdda. Samolyotda esa aynan mana shu hududdan o'tayotgan paytda uchuvchini o'zi mikrofon orqali miqot chegarasidan o'tyapmiz, niyat qilinglar deb ogohlantirib qo'yadi va osmonni o'zida niyat qilib yo'limizni davom ettiramiz. Hurmatli hoji akalar, Zulhulayfa miqotidamiz. Ya'ni miqot Zulhulayfa Madina Munavvaradan Makka Mukarramaga umra amali uchun har bir ketayotgan ziyoratchi mana shu yerga kelib, ihromga kirmaganlar ihromga shu yerdan kirib, niyatlarni shu yerda qilib ketishligi shart bo'ladi. Shu yerdan ihromga kirishligi kerak. Ihromsiz bu miqot degani o'zi chegara degani.
chegaradan miqot nimasiz ehromsiz o'tib bo'lmaydi. Demak, har bir inson shu yerda umraga niyat qilib olishi kerak. Xuddi o'sha insonlar butun musulmonlar qatorida biz ham niyat qilamiz, qo'limizni duoga chaylik. Bismillahirrohmanirrohim. Bismillahirrohmanirrohim. Allohumma inni uridul umra fayassir hali va taqabbalha minni. Ey Allohim, umra qilishlikni niyat qildim. Uni menga oson qilgin. Va mendan qabul qilgin. Allohumma robbana atina fid dunya hasana va fil oxirati hasanatan va qina azabannar. Ya robbal alamin. Ushbu qilayotgan safarimizni har birimiz uchun xayrli, qutlug', muborakli qilgin. Qiladigan umra amallarimizni Alloh o'zing dargohingda beriyo bexato qilib qabul aylagin. Umra amaldan sochlarini oldirib chiqqandan keyin onadan yangi tug'ilgan chaqaloqdek gunohlardan pok holatda chiqishligimizni Alloh o'zing nasib etgin, rahmat et. Endi labbayk Allohumma qaytarib qo'yamiz. Labbayk Allohumma labbayk. Labbayk Allohumma labbayk. Labbayk la sharika lak labbayk. Labbayk la sharika lak labbayk. Innal hamda والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. Ulamolarimiz aytadilarki, shu umraga niyat qilgandan keyin eng kamida 3 marotaba labbayk Allohumma aytishlik kerak. Niyat qilgandan keyin. Keyin mashinaga o'tirgandan keyin u yetguncha faqat talbiya aytib ketishlik. Ali behuda gaplardan ko'ra faqat talbiya aytib yoki talbiyadan charchagan bo'lsangiz ozgina dam olib, boshqa zikrlar qilib, yana talbiya aytib borishlik. Tartibotda shu. Alloh muboraklik qilsin. Ehromlarni maşalloh mazza qildik-a. Oyna ortidagi manzara deyarli o'zgarmaydi va sizda 5 soat talbiyani mazza qilib aytib, zikr va tafakkur qilib ketishingizga imkoniyat paydo bo'ladi. Lekin keling, aynan shu yerda hikoyamizning davomini gaplashsak. Musulmonlar o'zini birinchi umrasini ado etdi. Tinchlik Hudaybiya shartnomasi imzolangandan keyin urush to'xtadi. Aynan shu tinchlik davrida islom eng tez tarqalgan bosqichga kirdi. Kecha Qurayshlardan qo'rquvda bo'lgan qabilalar bugun xotirjamlik bilan Madinaga kelib, payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam bilan gaplashish imkoniga ega bo'ldi va ularning ko'pi islomni qabul qilishni boshladi. 2 yil ichida musulmonlar soni oldingi barcha yillardan ko'ra ko'proq oshdi. Makka bo'lsa, asta-sekin siyosiy va ma'naviy jihatdan yolg'izlanib bordi. Lekin qanaqa qilib Makka musulmonlar qo'liga o'tib qoladi? Quraysh qabilasi tinchlik shartnomasiga uzoq vafo qilmadi va 2 yildan keyin Qurayshlar bilan ittifoqda bo'lgan Banu Bakr qabilasi musulmonlar bilan ittifoqdagi Xuzoa qabilasiga hujum qiladi va bu hujum Qurayshlarning to'g'ridan-to'g'ri yordami bilan amalga oshiriladi. Shu bilan Hudaybiya shartnomasi rasman buziladi. Xuzoa vakillari Madinaga payg'ambarimizdan kelib yordam so'raydi. Lekin musulmonlar Qurayshlardan kuchliroq bo'lib turgan taqdirda ham payg'ambarimiz ularga urush e'lon qilmaydilar. Va'daga vafo qilmaydigan tarafga yana imkoniyat beradilar. Qurayshlar tomonidan shu 3 ta shartlardan biri tanlanishi kerak bo'ladi. Yo Xuzoga yetkazilgan zarar qoplanadi, yo Qurayshlar Banu Bakr bilan ittifoqdan ochiqchasiga voz kechadi. Yo Hudaybiya tinchlik shartnomasi buzganligini rasman tan oladi. Lekin Qurayshlar bu 3 ta variantdan hech birini tanlamaydi. Ular vaqt yutishga harakat qilishadi. Ichki kelishmovchilikka tushadi va oxir-oqibat shartga hech qanday javob bermaydi. Shundan keyingina musulmonlar o'z javobini qaytaradi. Kelishuvga vafo qilmagan va tinchlik yo'li bilan muammoni hal qilish mumkin bo'lgan joyda ham harakat qilmagan tarafga qonuniy va adolatli qaror qabul qiladi. Hijratning 8-yilida taxminan 10 mingga yaqin sahoba bilan Makka tomon yo'l olishadi. Bu yurish oxirgacha sir tutiladi. Maqsad dushmanning qarshiligidan qo'rqish yoki kutilmagan zarba berish emas. Maqsad qon to'kmaslik. Chunki Makka hududi musulmonlar uchun muqaddas hisoblanadi. Bunday katta qo'shinni shahar oldida ko'rgan Quraysh yetakchilari qarshilik foydasiz ekanligini anglaydi va Makka deyarli qarshiliksiz ochiladi. Lekin payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam Makkaga g'olib, ortida 10 ming sahoba turgan qo'mondon sifatida emas,
boshlarini juda past egib kiradilar va kecha ularga zulm qilgan odamlarga qarab, bugun sizlarga hech qanday ayb yo'q, hammangiz ozodsizsiz deydilar. Faqat bir necha qotil va og'ir jinoyat qilganlar o'sha kuni kechirilmaydi. Shunday qilib Makka musulmonlar qo'liga o'tadi. Ka'ba butunlay tozalanadi va musulmonlarning muqaddas ibodat joyiga aylanadi. Endi umra qo'rquv bilan emas, xotirjamlik bilan ado etiladi. Biz esa bugun ehromda talbiya aytib ketib, aynan mana shu mashaqqat bilan erishilgan yo'lda Makkaga kirib keldik. Biz Makkadagi nomerga keldik mana. Ko'pchilik qo'rqib ketishi mumkin. Ya, bitta xonada 5 kishi yotadimi? Ba'zi bir xonalarda 6 kishi ham yotishi mumkin. Endi akalar bitta narsa aytaman sizlarga. Bu odatdagi mehmonxonadagi mehmonxona emas. Yevropaga, Turkiyaga yoki bo'lmasam farqli Dubayga dam olishga chiqqaningizda odatda ikkita turadi. Nari borsa 3 ta turadi. Biz bu yerga ibodatga kelganmiz. Otellar cherishchur qimmat va bu yerga keladigan odamlar boyi ham bor, o'rta holi ham bor. Hattoki ozgina imkon bo'lsa-yu Makka Madinani ko'rib ketadigan hojilarimiz ham yo'q emas. Endi narxi keladigan bo'lsa akalar, butun dunyo bo'yicha eng arzon umra paketi bizning O'zbekistonimizda ekan. Skidka paytida, ya'ni mabodo samolyot to'lmay qoladigan bo'lsa, qaysidir ma'noda zararni qoplash uchun $600 gacha tushganini men eshitganman. $590 ga men o'zim reklama qilgan edim. O'sha paytda ko'pchilik hojilarimiz xonani torligidan, ovqatni yaxshi emasligidan yoki bo'lmasam avtobuslar vaqtida kelmasligi bilan, haram hududidan ancha uzoqligi bilan noroziliklarini bildirishgan edi. Akalar, agar o'zingiz kelib umra qilamiz desanglar, kelib ketishi o'ziga $500-600 dan aniq ketadi. Otelsiz. Uni ustiga o'sha paketlarning ichida 3 mahal ovqati ham bor ekan. 14 kun, 15 kunlik turlarni $590 dan $1000 atroficha sotishyapti. Mana shunaqa xona tushadimi, yo'qmi, men uni bilmayman. Biz endi imkon qadar o'sha firmada keldik va bizga qilib berilgan sharoit mana ko'rib turganingizdek, bitta xonada 5 kishilik yotog'i bilan birga. Hojatxonasi, unitazi, hamma sharoitlari yaxshi. Haram hududigacha peshkom bir 4 kilometr o'zimiz peshkom boramiz. 3 kilometrlik joyi bor. Yo'llarni bilib olsangiz bo'ladi. Ibodatga keldingizmi, iloji boricha nolimaslikka harakat qiling, ibodat qilib keting. Dam olishga boradigan bo'lsangiz, qancha kamchilik bo'lsa, haqqingiz bor kamchiliklarni aytishga. Prosta bu yerda vaziyat sal boshqacharoq ekan. Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Labbayk Allahumma labbayk. Labbayk la sharika lak labbayk. Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. Birinchi ko'rganda inson nima deyishni bilmay qoladi. Nimani so'rashga esdan chiqib qoladi. Ka'bani ko'rganda jin bo'lib qoladi. Shuning uchun jamoatga aytamizki, birinchi bo'lib Ka'batullohga ilk bor nazar tushganda, birinchi ko'rganda qilinadigan duo shak shubhasiz ijobat. Hali aksar holatlarda olib kelamiz-ku jamoatlar yerga qarab boringlar. Yerga qarab kelib turib bitta ko'taradi boshini. Shunda Ka'batulloh oldida turgan bo'ladi. Ana shu paytdagi ilk duolar albatta shak shubhasiz. Men ham birinchi marta Ka'batulloh ko'rganimda o'zimcha o'ylaganman-da. Hozir mazza qilib duo qilaman. Allohdan rosa so'rayman, so'raydiganlarim deganman. Siz aytgandek mana shunda qotib qolganman. Ancha daqiqagacha. Nima deyishni ham bilmaysiz. Nima so'rashni ham bilmaysiz. Tomosha qilib ko'z yosh, kimdir ko'z yosh to'kadi, kimdir ko'z yosh ichiga oqadi. Yana bir
bizni yutug'imiz deb aytsam bo'ladi. Alloh taoloning rahmati Masjidul Haromga bir kunda 120 ta rahmat nozil bo'lib turadi bir kunda. Ularning 40 tasi 60 tasi tavof qiluvchilar uchun. Ka'batullohni tavof qilayotgan insonlarga 60 ta rahmat Alloh taolo. 40 tasi namoz o'quvchilarga. Ka'batullohga qarab namoz o'qiydi. Endi nechta qoldi? 20 ta qoldi. 20 ta Xudoy taoloning rahmati faqat Ka'batullohga termilib qarab o'tirgan insonlar. Hech narsa demayapti. Faqat Ka'batullohga qarab turibdi. Shunda ham Alloh taoloning 20 ta rahmati. Alloh taologa hamd bo'lsin. Aka, hozir ko'pchilik aytishi mumkin, bular tavof qilyaptimi, video olyaptimi deb. Mana akamizni sochlaridan bilsanglar bo'ladi. Biz bir kun oldin kelib tavof qilib olganmiz va aynan bugungi videoni sizlar uchun olyapmiz. Tartibini o'rgatishimiz kerak-da aka. Aka kirganda nima duolar qilinadi yoki nimadir zikrlar bo'ladimi? Xo'p, birinchi bo'lib kirganda Ka'batullohni aylanishligida o'zi muayyan bir duo yo'q. Lekin ulamolarimiz tomonidan eng ko'p rivoyatda kelganligi, sahih hadislarda kelgan duolar bor. Ular Ruknul Yamani, Ka'batullohni bir burchayi ochiq turadi. Ko'rganlar biladi, bir burchayi ochiq. Undan keyin Hajarul Asvad. O'sha Hajarul Asvad bilan Ruknul Yamanining o'rtasida 70 ta farishta bizni qilayotgan duolarimizga amin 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 deb turib qo'shilib turadi. Demak, ana shu yerdagi eng mashhur duo bor. Robbana atina fid dunya hasana va fil oxirati hasana va qina azabannar. Eng mashhur duolardan shu. Shu duoni qaytarib kelsa. Yana ba'zi duolar bor. O'sha duolarni ham aytsa yaxshi, lekin duo bu ibodat. Payg'ambarimiz alayhisalom ad-duo huval ibodat. Duo ham ibodat. Demak, duo qilishlikda shak shubhasiz, ya'ni arab tilida bo'lishi shart emas. Yoki juda ham chiroyli bo'lib qofiyasi bilan chiqishlik shart emas. Alloh taolodan nima so'ramoqchisiz? Qalban Alloh taologa qanday bog'lanmoqchisiz? O'sha duolarni o'zbekcha bo'lsin, har bir millat o'zining tilida bo'lsin, arabcha bo'lsin, uni farqi yo'q. Qancha Ka'batullohga yaqin kelsanglar, shuncha bosim kuchliroq bo'ladi. Qancha Ka'batullohdan uzoqroq bo'lsanglar, shuncha erkinlik bo'ladi. Mana hozir bizning yurishimiz bu erkinlik. Naryoqda ishoninglar, oyog'inglarni bir-biringlarni bosib olasizda, sal ozgina o'tda agressiya ham bo'lib qolish ehtimoli yo'q emas. Yana bir ma'lumot aka. Mana Otabek aka, Ka'batullohni atrofida aytganda, hozir aytib o'tdingiz. Yaqinrog'ida bo'lsa odam ko'p, zich bo'ladi. Bu yerda bitta narsaga amal qilishligimiz kerak. To'g'ri, kimdir oyog'ingizni desib o'tib ketadi, kimdir baqiradi, lekin siz bilan biz o'zimizda odobimizni saqlagan holatda ba'zan ko'rib qolamiz-da bizdan ham. Kimdir baqiradi, sekinroq yur deydi. Yo'q, bu yerda bir-birimizga ziyon yetkazmasligimiz kerak. Ayni ihromda bo'lgan holatda bo'lib ham harom. Bir-biriga qalban ozor berishlik harom bo'ladi. Shuning uchun mayli kimdir bizni ko'rib turgan insonlarga aytamiz, keladiganlarga, kimdir sizga ozor bersin, mayli siz ozor cheking, lekin ozor berguvchi bo'lmang. Ha. Tushundinglar? Aka, yana bitta narsaga nazar soldim. Ibrohim maqomini oldida hamma Ibrohim shu maqomini oldida shirk amallarini qilishyapti. Ya'ni qo'li bilan silab, qo'li bilan silab, yuziga artib, shu kabi amallarni biz o'zbeklarimiz qilishmasin, chunki bu videoni faqat o'zbeklarimiz ko'radi-da. Bu o'tda ham bir nechta zobitlar ogohlantiryapti. Shirk deyapti-ku, lekin ko'pchilik e'tibor bermayapti. Siz ibodatga kelaman deb shirk amallarini qilib ketmang akalar. Ka'batullohni 7 marta aylanamiz va sa'i qilishga chiqib ketamiz. Undan oldin 7 marta tavof qilganimizni qayerdan bilamiz? Belgi bor. Mana yashil chiroq bor. Har bitta krugdan keyin bitta hisob-kitob qilib, bitta o'tdim, ikkita o'tdim deb 7 marta o'tganingizni hisoblab o'tasiz. 7 marta shu nuqtadan o'tishingiz bilan say boshlanadi. Lekin saydan oldin aka nima amal bajarilardi? Say qilishlikdan oldin Ka'batullohni 7 marta tavof qilinadi. Xo'p, har tavof kelganda o'sha yashil chiroq orqali bilamizki, bu Hajarul Aswadning o'rtasi. Hajarul Aswadning to'g'risi, ya'ni. Hajarul Aswadga yetganda Rasululloh alayhisalom Hajarul Aswadni o'pib o'tardilar. Endi keyinchalik odam ko'payganligi uchun ulamolarimiz kitoblarimizda keltirilgan Hajarul Aswadni o'pishlik muammo, tavofda o'pishlik muammo. Bu mustahab amal. Endi biz bu yerga yetganda bu yerda nima qilamiz desa, bismillahi Allohu akbar deb qo'limizni qo'yamiz. Bismillahi Allohu akbar. Xo'p, shu bilan biz o'sha amalni bajargan bo'lamiz. Endi 7 martadan keyin birinchisidan boshlab boyagi amal qilish boshlanadi. Bismillahi Allohu akbar. Oxirgi 7-chisida qo'l ko'tarilmaydi. Shu bilan sa'iga o'tib ketamiz. Maqomi Ibrohimda 2 rakat namoz o'qishlik ham keltiriladi. 2 rakat xos namoz o'qiymiz va to'yib suv ichamiz. Ya'ni zamzam suvidan ichamiz, xudo xolasa. To'yib ichish kerak deyshadi. Tavof qilib bo'lganingizdan keyin 2 rakat namoz o'qib, to'yib zamzam suvini ichamiz, to'g'rimi?
Safo Marva tog'lariga sa'y qilamiz. Ya'ni mana bu katta bino ko'rib turganingizdek, buni ichida tog'i atrofini o'rab qo'ygan binolar bilan va bir nechta qavatdan iborat bino hosil bo'lgan. Chunki hojilarimiz ko'p bo'lgani uchun sa'yda bir-birini siqib qo'ymasligi uchun, bir-birini bosib qo'ymasligi uchun -1da, birinchi, ikkinchi, uchinchi qavatlarda sa'y qilish imkoni bor. Bu Safo tog'i bo'ladigan bo'lsa, narigi bino Marva tog'i. Ko'rib turganingizdek katta. Orasi taxminan 200-250 metrlar bo'lsa kerak. O'z aka Safo Marva tog'ini tarixini bitta qisqacha tushuntirib bering. Safo Marva sa'y qilishlik umra amalimizning vojiblaridan hisoblanadi. Bu Hojor onamizdan qolgan sunnat bo'lib hisoblanadi. Hazrati Ibrohim alayhissalom o'g'illari Ismoil alayhissalom bilan Hojor onamizni shu yosh chaqaloq paytida qo'yib ketadilar. Makka vodiysiga tashab ketadilar. Tashab ketadilar. Ketayotgan paytlarida nima sababdan yolg'iz qoldiryapsiz deb ko'p so'raydi, 3 marotaba so'raydi yoki Alloh taolo shuni buyurdimi deganda ha deydilar. Unda Alloh bizni zoya qilmaydi, ketaverasiz deb aytadi. Shunda endi qaraymiz. O'sha joyga qo'ygan bo'lsa Hojor onamiz. Bu yerdan bu tomondan Marva tomondan suv degan nido keladi. Qayt boradilar, yugurib bor. O'sha paytda tog' bu yoqqa chiqqan baland pastlik bo'ladi. Shuning uchun ham boyagi biz aytilgan yashil chiroq bor, yuguradigan joy bor, erkaklar yuguradigan joy. Ana shu yerda erkaklar yuguradi. Chunki o'sha paytda tog' pastlik tepalik bo'lgan. Hojor onamiz 7 marotaba borib kelganligi uchun bizga sunnat bo'lganki 7 marotaba borib kelib sa'y qilishlik. Nima sababdan Hojor onamiz ayol kishi, biz erkaklarga yugurishlik bo'ldi degan savol ham bo'ladi. Sababi ulamolarimiz ayollarni yugurishlikdan erkaklarni yugurishligiga buyuradilar. Chunki ayolni yugurishlik holatida avratlari bilinib qolmasligi uchun ayoldan bu narsa soqit qilingan. Aka, menimcha dunyodagi eng chiroyli ibodatlardan biri. Alhamdulillah. Mana obunachilarimga men duo qilaman. Sizlarga ham nasib qilsin. Tez orada shu yerga kelinglar. Xullas, endi otelga borib cho'milamiz. Shu o'rinda bitta narsa aytib qo'ymoqchiman. Bizning umramiz tugadi. Akalar, ushbu umrani bizga tashkil qilib bergan akalarimiz bor. Ularning umra firmasini reklama qilib beraylik desak kerak emas. Biza shu savobga sherik bo'lmoqchimiz deyishdi. Lekin men baribir pastda kichkina bo'lsa ham bir raqamlarni qoldiraman. Sharoitdan noliydigan hoji akalarimiz bor, yana aytaman. Bu umra amali. Alloh uchun kelasizlar. Dam olish uchun kelmaysizlar. Luxury bir juda ham yuqori darajadagi agar otellarni xohlaydigan bo'lsanglar ham o'sha kompaniya qilib beradi. Faqat endi bitta pulli katta kichikligiga bog'liq. Sizlarni yaxshi ko'ramiz, Alloh uchun yaxshi ko'ramiz. Keyingi sonlarda ko'rishguncha rahmat kattakon. Kommentariyalarda o'zingizlarning yaxshi tilaklaringizni bildirishlarini so'rab qolamiz. Like dan ayamanglar. Omon bo'linglar.